Assalomu alaykum, Provan YouTube kanali kuzatuvchilari. Bugun Aziz brendi haqida gaplashamiz. Aziz brendini xonani ichki qismi uchun, kassalarni oldiga, mehmonxona yoki kvartiralar uchun mo'ljallangan kamerasi H6C kamerasi bo'ladi. Ushbu kameramizni ilgari 2 va 4 megapikselli variantlari bo'lgan. Judayam ko'p klientlarimizga sotganmiz. Do'koni uchun, ofisi uchun yoki xonadoni uchun judayam ko'plab sotilgan, o'rnatishgan va ko'p klientimizga ma'qul kelgan bu kameramiz. Va hozirgi yangiligimiz bu kamerani G1 seriyasi traditsion o'zini an'anaviy ko'rinishiga nisbatan ancha o'zgarishlar katta. 8 megapiksel bo'lib chiqdi bu kameramiz. Judayam tiniq tasvirda olib beradi. Endi bu kameramizni tashqi ko'rinishiga keladigan bo'lsak, eskisiga nisbatan ajoyib, yanada ixchamroq, qulayroq va uyda ko'pchilik hayvon boqadi. Bilsa kerak, mushuk ko'rinishiga yaqinroq qilib ishlagan. Mushugini bilsangiz, haligi hamma joyga sig'ib ketadi, burilishlari, misol gibkost deydi-ku, shu tomonlama o'sha uy hayvoniga moslashtirib bu kamerani chiqardi. Va bu kameramiz sifat darajasida judayam zo'r kачествоda olib beradi tasvirga. Va yana bir qulay tomoni narx taraflama eski variantlardan ozmuncha farq qiladi xolos. Lekin o'sha sarflagan plyusga bu judayam o'rinli kamera bo'ladi sifat jihatidan. Ushbu kameramizda ham 8 megapikselli linzasi mavjud. 4K formatda tasvirga oladi. Ovoz yozadi bu kameramiz va karnei ham bo'ladi. Telefondan turib bemalol kamerani oldida odam bilan gaplashishingiz bo'ladi. Xo'p, harakat detektori bor ushbu kameramizda va avtozum funksiyasi bor. Odamda yoki uy hayvoningizni ko'rgan zahoda o'shani 4 marta yaqinlashtirib, harakati bo'ylab kamera burilib zapis qilish imkoniyatiga ega bo'ladi va tovush detektori. Misol, kutilmaganda hodisa bo'lgan, biror narsa tushib sinib ketdi yo birorta balandroq tovush chiqdi, shunga ham reaksiya qiladi va telefoningizga xabar jo'natadi bu haqida. Va tungi olish rejimi juda ham takomillashgan, juda ham past yorug'likda ham sizga zo'r kачествоni yetkazib bera oladi bu kameramiz va ikkita LED chiroqlari o'rnatilgan bu kameramizga. Endi tunda ham kunduzgidek rangli tasvirda ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz va olish uzoqligi tungi rejimida 10 metrgacha bo'ladi. Va bu Wi-Fi tanlamaydi. Wi-Fi 2.4 va 5 Hzligiga bemalol muammosiz ulanadi. Hozir buni ochib, sizga ichidan nimalar chiqadi, dizaynini yana bir qator tushuntirib beraman. Bismillah. Sal bo'lsa unutib edibman. Hammalarni kirib kelgan Ramazon oyi bilan tabriklayman. Va birinchi 10 ta mijozimizga bu kamerani juda ham ajoyib skidka narxlarda qilib beraman. Narxini va to'liq ma'lumot olish uchun pastda raqamlarni qoldiramiz. Hoziroq aloqaga chiqing, ulgurib qoling. Juda ham arzon narxda bu kamerani xarid qilib olishingiz mumkin bo'ladi shu Ramazon oyi ichida. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Kommentariyada o'zingiz fikringizni yozib qoldiring, videoga like bosing. Mana kameramizning ko'rinishi, karney joylashgan, 8 megapikselli kamera, ikkitadan ovoz yozish mikrofonlari mavjud bo'ladi. Ovozni yana ham tiniqroq yozib beradi va mana bunday sensorli knopkamiz ham bor. Misol uyda farzandingiz yoki uyda oila a'zolaringiz yo ishxonangizdagi sheriklaringiz siz bilan bog'lanmoqchi bo'lsa, telefonlari yo'q bo'ladigan bo'lsa oldilarida bemalol bu knopkaga sensoriga qo'llarini tegishadi va sizga ulangan telefonlarga video chaqiruv boradi va bemalol kamerani oldida odam bilan masofadan turib gaplashsangiz bo'ladi. Bu aytganimizdek Wi-Fi ishlaydi. Hozir bitta ulab sizga qanday tasvirga olishini ko'rsatib beraman.